Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun 28 dekabr, Qarshi moshina bozoridan syomkalarni boshlaymiz, akalar. Kimga qanaqa moshina qiziq, kommentariyaga yozinglar, o'sha moshinalar haqida alohida video qilamiz. Spark, Gentra или Damas, Nexia, Matiz, Ticomi, umuman farqi yo'q, akalar. Kimga qanaqa moshinalar qiziq bo'lsa, yozinglar, hammasini kommentariyada alohida syomka qilib sizlarga qo'yib boraman, akalar. Xullas, akalar, Nexia bir so'ragan uchun Sonus. Xo'p, metanlari bor ekan, без konditsioner, 2007 yilini ko'ryapsizlar. Краска lar chaqa-chuqa bor ekan. Balon holatlari yangi, yumshoq ekan. Шумка lari yo'q. Краска lar qanaqa, aka? Удар yo'q, ha? Чехол i yo'q, полик i lilolimi bor ekan. Пробег i 110 ming yurgan ekan. Endi bu halolmi, harommi, bilmadim, akalar. Magnitofonlarni ichib qo'yishibdi. Xo'sh, metanlari bor. Ходовой lari zo'r deyishyapti mana aka. 80 talikmi, metanlari bor ekan. Buxoroni mashinasi ekan. Generalni chiqadimi? Bo'ladigan nechi pul? Bo'ladigan oxiri 35. 35, 2007, chaqa-chuqa краска si bor, metani bor ekan, balonlari yangi, ходовой lari zo'r. Bitta чехол chani bosib haydaverasizlar. Telefon nomer 93 93 902 07 07 72. Bo'ldi, akalar, telefon qilishadi. Voy, bu yangi mashina beramiz deyapti. Man tog'amga o'g'illari yangi mashina olib beraman deyotganlar uchun sotayotgan ekan. Balonlari yaxshi, 2002, краска lar родной deyaptilar. Sonus gibrid, konditsionerlari bor, metanchasi ham bor ekan, akalar. Xo'sh, шумка lari yo'q, шумка si bor ekan. Elektropaket lilolim bo'lgan, полик lari bor, чехол lari ham bor ekan. Xo'sh, пробег i 413 ming, 440 dan oshibdi. Salonlari ham bir sidra yaxshi. Balonlari zo'r. 50 deyaptilar ekan, bitta stoplar almashtirib olsak, родной ekan. Mana bu yoqda nimadir удар chasi bo'lganmi deymanda. Xullas, mashina yaxshi holatda turibdi. Tog'am o'zlari telefon nomeri aytadilar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Tog'a, qayerda mashina? Ko'kdala. Ko'kdala, Chiroqchi, Yangi tumani. Telefon nomer bering. Telefon nomeri, Arosha telefon nomeri, Arosha. Telefon nomer bering, aka. Telefon nomeri. Mashina sotaylik. 77lik 235 ha 735 91 97 bo'lish narxi. Bozor nechi pul qilyapti? Bozor 35. 35 bermadingiz. 37 lik bitam Bitta. 40 ga generalni chiqam? Generalni chiqa. Hozir generalni ham, aka, 6,5 million bo'lib ketdi почти. Nexia bir, akalar, 2002, Sonus gibrid, metanlari bor, краска lar, aka, toza deyaptilar. O'zingiz uchun ko'rib ko'rsatib olasizlar. Telefon nomeri aka aytdilar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.